Eshit mani, Sukuna. San kecha Toshkent mahallasida oddiy Pepsi'ni ustidan Gojo senseyim bilan jang qilgansizlar. Va shu Oxirigacha ko'ramiz, bolalar. Sensey bilan urushib ketgan ekansizlar. Ularga mani aloqam yo'q-ku. Unda bu narsa nima, Sukuna? Anu matoq ishlamayapti. O'zim qo'yib beraman. Rahmat, bro. Menga katta Axir men Sprite ichaman-ku, nega almashtirding? Nima farqi bor? Farqi katta. San mani bokalimni almashtirding. Nima men bilan o'yin qilyapsanmi? Xola, sen bokalimni beraman. La'nat, asabimga tegyapsan. Hoy, yaxshimisan? Hoy, oddiy stakan-ku. Hududni kengaytirish. Va shundan keyin mani Gojo senseyim bilan Toshkent ko'chalarida urush boshlagansizlar. To'xta, nima qilyapsan? Seni aldagandim. Avval o'zingga qara. Ishonmayman. To'xta, zanjir qanday kelib qoldi? Eshit, bolakay. San lo'qsan. Voy, pedaras.